Xo'p, assalomu alaykum, qadrdonlar, yaxshimisizlar? Charchama. Hafta TV ashaddiy obunachilari. Jigular qatoriga o'tganmiz. Hafta kuniga yakshanba, Namangan Hasanobod mashina bozoridamiz. Chiroyli Jigular bir qator ma'lumotlarni, puli arzonlardan, yengil-yengillardan qilamiz. Agar ko'ngilga ma'qul bo'lib qolsa, telefon raqamini olamiz, aloqa chiqarsizlar. Xo'p, inim, mana shu 159 01 dan boshlaymiz, a? Краска si полный bo'lsa kerak, a? Rossiyasi полный. Xo'p, motor, ходовой, задний мост, коробка qanaqa, inim? Zo'r, motorlar yangi qilingan. Откатка dan chiqqan mahal. Ha. Xo'p, gazi bor ekan, a? Xo'p, motor 01 motor ekan. Xo'p, benzin yuradimi? Benzinga ham yuradi. Qishlarda gaz tugab qolsa, benzinga jarita, yana yurilaveradi. Xo'p, Ular ham zo'r. Yaxshimi ходовой? Taraq sharaq shuruq emasmi? Xo'p, balon holatlari yaxshi, o'rtacha diskasida ekan. Краска si endi bor. Xo'p, salonlari mana. Полик i bor, чехол i bor. Jiguli. Xo'p, bagaji ochiladimi, inim? Qator qarab oladigan ekan, ammo. Xo'p, капрон balonda ekan. Buni dokumenti endi, ha? Xo'p, запаска si bor. Bak ishladi, xudo xohlasa. Капрон i bor ekan, endi yengilroq beraman deyapti. Xo'p, narxini aytib qo'yingchi yengilroq. Bu qattiq. 700 dollar kam bor. 700 dollar. Kami bor. 700 dollar kami bor ekan. Endi qanaqa variant? Xo'p, savdosi bo'lmadimi hali? Bir 300-400 berganlar bo'ldimi, bo'lmadimi? 500 dollar qilishdi. Yaxshi, shokolad narxi bo'ldi. 500 dollar sotib yuboravering endi. Ozgina kamida. Ozgina. Xo'p, 700 dollar kami bor. 500 ga beryapti. Qo'lni ham yo'q qildik. Xo'p, telefon raqam 93lik 93lik 673 673 85 84. 85 84. Aloqa chiqarasizlar. 500 ga yaxshi narx bo'libdimi? Men kanalimdan chiqsa buyuravering, yana 500 ga. 500 ga yaxshimi? Xo'p, aka, rahmat, a yo'qasan. Xo'p. Aka, qo'yamizmi? Qo'yamizmi? Puli necha? Puli. 84. Yo'q, puli. Puli. Qo'y, oka bir yarimmi qo'yib qo'y. Qo'yalimi? Xo'p. Men sizga tekin, aka, pulligida. Xo'p, qadrdonlar, navbatdagi Jigulimiz 06 мокрый asfalt edimi? Yili 84-yil. Xo'p, aka, motor, ходовой, краска lari bir qator nasijda. Balon to'rttalas mana shunaqami, aka? Jiltagan, a? O'zini mana bunaqa yevro diskasida. Xo'p, motor holatlari. Motor yangi bo'ynik. Xo'p, benzin yuradimi, aka? Xo'p, benzinga ham yuradi. Motor holatini yana ko'rsatib, jiltagan umi. Tiniq holatda ekan. Xo'sh, ichki salonlari. Полик i bor, чехол i bor. Audio sistema, пробег. Пробег ingni qanaqa so'ramiz пробег ingni, пробег i. Ancha yurib qo'ygan пробег i. Xo'p, akalar, iltimos, avval, ha. Xo'p, temir 80 talik bo'ladi. Qozon holati ham jilt ekan umi. Benzinga ham yurar ekan. Tiniq ekan umi holat. Xo'p, qanday egalari? Aka, bu narxini aytib bering endi. 1,5 kami bor. Xo'sh, 1,5 ming kam bor. Xo'p, yarim pul borga variant bormi, aka? Yo naqdmi? Telefon raqami agar iloji bo'lsa. 99lik 494 66 66 ekan. 1,5 ming. Qancha? 1300 dedingizmi? 1,5 ming dedingizmi? Narxini? Narxini. 1,5 ming. Xo'p, aka, rahmat bo'pti. Xo'p, aka, qani maqtaning endi Jigulini. Xo'p, qadrdonlar, navbatdagi 06miz ko'k rangda ekan, balon holatlari tiniq holatda ekan. To'rttalasi ham shunaqami? To'rttalasi bir xil balon, aka, yumshoq balon. Xo'p, motor, ходовой, задний мост, коробка lari. Aka, yillar 87-yil. Xo'p, 87-yil. Motor, задний мост, коробка, xudo xohlasa, O'ta chiroyli, yumshoq, jim, ovozi yo'q. Motor bitta ko'rsataylik. Okey, motor o'chib qo'ying, полный qulflanadi bu. Pulti bormi? Pulti bor, mejigar. Ishlaydi. Ha, 3.7 motor. Xo'p, 3.7 motor ekan. Motori 3.7, Neva motor deydi, спортивный, akkumulyator yangi. Mana aytdim, kamerani yaqinlashtirib ko'rsatayin, сварка tegmagan maniylarga, elektronika. Xo'p, антипресс bu. Антипресс, 87-yil, qizil печать. GPS ham bazadan chiqadi, motor dvigatel raqamsiz ham bazadan chiqadi. Генеральный bo'ladi. Benzinga ham yuradilarmi? Benzinga, gazga mana tayyor, kun установка bo'lgan. Xo'p, mashalloh. Короче, tayyor ekan mashina. Ha, mana oldidan ham qo'ylik, 0,7 oyna bakon bundoq qulflanadi. Xo'p. Краска si Tomda yo'q, kapotda yo'q, orqa kapot shu eti betlarda bor, ko'rsatib o'lishaveradi. Mana asosan mana mo'yloq deydi, mo'yloq turibdi. Oldi ham, orqasi ham. Gap yo'q. Xo'p, salonlar bitta ko'rsataylik. Bismillah. Salonlari mana заводской torpedalarda, 0 litr rollarda, чехол poyligi bor. Jigulini ham o'ligi Jiguli doma. Qanaqa holatda ekan? Aka, manalarga oling, asosan mana haligi moshina kurtka odam manalar bor, cho'klar. Manalar шпаклёвка yemaganda, mana o'zi sinmagan, стёкла lari нормальный. Tomlar родной краска yemagan. 87-yil. Endi hali sizni Temir balon aka. O'tirganlar ham qiziqadi. Aha, albatta. Albatta. Zavod, заводской pol. Глушитель ni mana ustidan qo'yib keting, boshqa mashina olib keldi. Moy yoqib tursa, moy avtoli расход i bo'ladi. Bu глушитель qup-quruq turibdi, mana qara. Xo'p aka, oson maqtadi. Pulini ayting endi. Yo, arziydi maqsad. 1800 siz kanalingizdan bo'lsa, dokumentlari ichida. Оформить mi? Yo генеральный si? Оформить 7 million ketadi-ku. Генеральный simi? Генеральный si. Dokument deganingizdagi оформить ham tushuniladi. Yo'q, har xil оформить o'zi hech kim qilmabdi, генеральный si mayli. Xo'p. Notarius to'lavi mandan. Xo'p. Xohlasizlar генеральный qilsinlar, xohlasizlar shartnoma оформить qilsinlar. Har xil inson ko'radi endi, har xil tushunishi mumkin. Ko'proq olsa. Xo'p, aka, yarim puli borgan variant bormi? Yarim pul emas u, endi kelishamiz. Kelishamiz. Mayli, murosa qilishamiz. 5-6 oyga. Nergisini ham o'ylang, 2034 gacha shaffof gaz balon. Xo'p, aka, to'xta. 83-yil. Buni hal qilaylik. Ha? Bir aka, yarim puli borga, xo'p, kelishamiz Murosa deysizda. qilaveramiz. Je, yarim pul demangu endi. 1000 puli Biz ham bor. Ishimiz bitib qolsin, ha, 1000 so'm o'sha puli bo'lsa, murosa qilaveramiz. Xo'p, shuni aytaylik, bu tamom. Nergisini o'ylang. Xo'p, bular yili. 83. Xo'p, 83-yildagi 01imiz. Xo'p, tana holatida deyaptilar, ko'k yashil rangda, краска si bir qator краска bo'lgan endi. Tashqi. Tashqi. Bo'lmagan. Ichi bo'lmagan ekan, tashqi bo'lgan. Mana ichki, mana ichkilari o'zini родной deyaptilar. Xo'p, chok qismlari tiniq deb bir qator endi ko'rsatib olaylik. Motor holati масли ekan. Motor ochilmaganmi aka buni? Yo'q. Xo'p, motor масли ochilmagan. Gaz, benzinga yuradi aka, xudo xolasa. Benzinga, gazga yuradi, ha. Без отказ. Ha, muammosi yo'q. Xo'p, salonni. Yo'q, achan. Xo'p, po'ligi bor, чехол i bor, barlari. 06 torpeda, 0 litr rollar qo'ygan. Odam qo'rqitib yuborma unaqa jonlantirib. Xo'p, shaffof. 80 temir balon, запаска si bor. Qozon holatlari tiniq. Xo'p, aka, narxini ayting buni. Aka, unisini 13 ta qilib beraman. 1300. Ha. Taqalganim. Ha. Bunga ham kelishaverasa, telefon qilishsa. Yo'q, aka, murosa qilaveramiz, qani? Xo'p, telefon raqami 94 94 500 500 95 55 94 500 95 45. 95 45. Xo'p, akalar, yili yangisidan minaman deganligi Jiguli yili 95-yil. Oq rang ham bo'lsa, oq rang yevro anaqa diskalar sepib qo'yilgan, краска lar чётко lar, balonlar to'rttacha o'rtacha yumshoq balonda ekan. Xo'p, краска si nechi foiz? Buni bir qator краска mi? 95 yili mi? Motor holatlari yoqib yemaylar aka, xudo xolasa. 03 motorda. Benzinga ham yuradimi? Benzinga ham yuradi. Xo'p. Aka, ходовой подовой задний мост коробка larda jima, xudo xolasa. Xo'sh, salonlari заводской torpedasida, заводской чехол сиденье larda, poyligi bor. Nolik rollarni qo'yib qo'yibdilar, чётко lar. Xo'p. Yumshoq bo'lsa kerak, mazada bu. Jigullar. Orqadan ko'rinishlari. Ochilmas ekan orqasi. 95 03. Mana 03. Aynan. Xo'p, aka, narxini ayting jengilroq. 1700 olmadi. 1700 kam bor. Savdosi bo'lmadi hali. Bu bozormi, o'tgan bozormi? Endi. Xo'p. Yarim pul borga variant bormi aka? Barter qilmaysizmi? Xo'p. Xo'p, telefon raqam 90 90 597 597 0 9. 209 597 09 09 ekan. 90 90lik ekan. Ila aka 84 84 90 95% kraskasi top toza 01. Video tiniq holati 011 11 bu. 011 ekan bu. Xo'p, balon holati o'rtacha, yevro diskalar qo'yib qo'ygan, u yevro diska bo'ladi Jigulida. Xo'p, mana. To'ptala yevro diskasida balon o'rtacha 011 ekan, 95% ga yaqin kraskasi top toza ekan, почти. 95% degani toza kraska degani. Holat tiniq, ammo ishqibozlari bo'lsa, telefon raqamlarini, narxlarini olamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, motor holatlari qani, bismillah. Motor holatlari. Xo'p bo'ladi hozir. Xo'p, aka bu yoqpoq emas-la. Motor yangi bo'y. Benzinga ham yuradimi? Benzinga? Xo'p, benzin yuradi. Gazlari bor. Motori 01 ekan. 01 motor ekan. Bu ham buqa motor ana. Xo'p, aka антипресс bo'lsa kerak, a? Kisaloli заводской o'zini сиденья sida кожаный чехол i bor, poyligi bor. Yo'q. Nima qo'yib qo'yib deysiz? Mineralka suv quyiladi. Баклажка da chanqalganda ichib Mana nima qilib degani nima? Nima ekani hayron bo'ldik. Sotib olganman. Xo'p, bagaj qismlari, zavod запаска lari bor. 80 talik, 65 talik mana. Temir bolani. Qozoni ham tiniq ekan, ama baklari bor. Xo'p, buni pul narxi siz aytaverasizmi? 2400. Operaam orqasini? Orqasini. Bitta ko'z tupayli orqasini. Xo'p, 2400 95 yosh kraskasi top toza deyishmoqda. 2400 kami bor. Xo'p, aka, 1 minut, bir og'iz narsa. Xo'p, bermagan narxingiz bo'ldimi? Baho bo'lib turibdi endi. Xo'p, aka, yarim pul borga variant bormi, yo'qmi o'sha? Barter marter devorga barter qilmaysizmi? O'zi arzonku, narx. Uzi arzon buni. Qisqasi Telefon raqam 33lik. 33lik. Gap o'tab turibmiz. Xo'p, ko'raylik. 93lik 133 93lik 133 buni bitta ovqatda minganlar. 94 99. Hozir ham borlar 95 ga kirgan. Xo'p, aka, rahmat a. Xo'p, qadrdonlar, davom etamiz. Yilini yangilardan chiqarish Jigulini. Yili 93-yil. Бордовый qizil rangda, kraskasi 90-95% top toza ekan, почти. Kraskasi yo'q, hatto mana o'chganlarga ham qilinmagan mana ekan. Заводской ichidagi laki bilan, shu ichidagi nimasi bilan. Xo'p, balon holati 05 diskalarda, balonlar o'rtacha ekan, ama. Xo'p, motor holati tiniq deyapti, egalar bilan gaplashuvdim. Haqiqatan tiniq holatda ekan. Xo'p, benzinga yuradimi? Xo'p, benzin yuradi, gaz yuradi. Xo'sh. Aka, motor ходовой задний мост коробка xudo xolisi jima. Xo'sh, salonlar заводской o'zini сиденья sida чехол lar qilib, lilolini qilib, polni tashlab, cho'tkina qarab qo'yib, torpedalari o'zini заводской rollarida. Пробег i olamdan o'tib qolgan bo'lsa kerak endi. Xo'p. Пробег i aka yo'q deydi. Ularni ham ayzdan bo'sh turgashi kelgan. Ayna turibdi. Xo'p. Baloni 80 talik, gaz baloni. 80 talik benzinga ham yuradi. Qozon holatlari zavodskiy o'zini shuni turibdi ekan. Voy, dod deb zapaskasi bitta kurishga bor ekan holat. Xo'p, puli nechi pul buni? Xo'p, 1600 kami bor. Benzin, gaz 2030-yilgacha full. Aka 100-200 puli yetmasa, kelishaverasiz. Xo'p, 1600 kelishtirib beramiz deyapti. 90-95% kraskasi toza. 06 motorda ekan. Holat, tana holat mana. Xo'p, buni ham qo'yamiz. O aka, buni ham qo'yaylikmi? Yili nechi? Xo'p, 88-yillik navbatdagi Jiguli 06miz. Turgan mashina ekan. Nimaga aytaman turganligi, mana shu yerda balon xonani nimalari ham zanglaganda, hatto bo'shatib qarab buni. Bular prosta olib yangi balonlar mana qilib qo'yilgan. Balonlar jilt ekan bu baloni. Xo'p, 84mi, 83 yilini. Motori 01 motorda ekan. Xo'p, bu gazi yo'q ekan. Aka, bu benzinda ekan-a? Turgan mashina gazi yo'q, benzinda o'shanda turgan. Xo'p, mana baloni jilt ekan, yangi balonlar qo'ygan ekan. Balonda muammo emas ekan hatto. Xo'p, заводской сиденья sida. O'zi mana shu заводской чехол i mana shu. Agar adashmasam. Torpedalari, заводской rollari. Ishqibozlari bo'lsa, 06 ni ishqibozlari bo'lsa. Краска si qilinmagan ekan, xullas ochilmadi. Chunki mana bunaqa joylari chirigan, zanglagan joylari shandoq turibdi-da. Xullas, aka, narxini ayting buni. Xo'p, 1,5 ming kami bor ekan buni. Xo'p. Bunga ham salon ko'rsatdim, aka, xudo xohlasa. Заводской сиденья si aytdim, заводской сиденья. Xo'p, aka, bunga ham ozmoz yetmagan kelishaverasiz. Telefon raqam 88 88lik telefon raqamlari. 93 20 20. 493 20 20, ikkita 20 mi, aka? Xo'p, 493 20 20 aka. Xo'p, hurmatli obunachilar, yana yili yangirog'idan Jigulimiz 06, qaymoq цвет i, молочный rang deydi. Yili 92-yil, ammo bir qator освежить краска bo'lgan. Xo'p, o'zini anaqa yevro diska qo'yib qo'yilgan. Baloni o'rtacha holati. Motori qanaqa, inim? 06 motor. Xo'p, yopo yamanlami? Yo'q, yamali. Benzin gazga yuradi. Без отказ a, benzin gazga. Akkumulyator ham yangi. Yangi aka. Yangi akkumulyatorda ekan. Jidd akkumulyator qo'yib qo'yibdi. Gaz, benzin yuradi. Xo'p, коробка, задний мост, ходовой. Monitor, Mercedes barma salonlarning o'zingiz. Xo'p, salonlari, monitorlari bor, пульт larni radiosini o'chirib qo'yib, iltimos. Radiosi bormi ichida? Ha, O'sha o'chirib qo'ying. Avtorisk degan narsa bor YouTube'da. Nol qilib qo'ying ovozini. Uchta, xudo xohlasa. Xo'p, заводской torpedasida 0 litr rollarni qo'yib, заводской чехол larida barlari bor. Monitorlar qo'yib qo'yanlar, qitmircha mashina qilib, chakkilar bir qator. Anaqa tomlarni ham nima deydi, o'zingni atib yuborasizlar mana shu tomlarni ham chotkilab. Xo'p, aka, bagajini ochingchi. Orqadan ko'rinishlari. Bitta 6 bor, 1400. Xo'p, bu 90 talikmi? 80. 80 talik. Xo'p, qismlari, baklari, xo'p. Narxini aytingchi, inim. 15 million. Kami bor. 15 million kami bor. Yili 92-yil, hali yangisidan mana. Xo'p. 10 million naqd sanaganga berasizmi? Yo'q, xo'sh. Qo'shib. 15 million ozmoz kam. 15 million ozmoz kami bor ekan. Xo'p, telefon raqam 94lik 94. 452 89 59. To'xtab turing. 94 452 89 89 59. 59. Xo'p, 500 dollar puli borga variant bormi? Yo'q, faqat naqd. Faqat naqdmi? Xo'p. Yili 87, navbatdagi Jigulimiz 06. Rangi qanaqa desam bo'ladi? Rangi, aka, buni rangi endi стальной sifat ekan. Стальной rangi o'xshab ketadi, просто oftobda ozgina kuyib o'chgan ekan. Xo'p, motor holatlari. Motorlar yaxshi, aka. Xo'p, yoq boy yemadi. Benzinga ham yuradimi? Yuradi benzinga. Aka, задний мост, коробка larda ovoz yo'qmi? Ovoz yo'q. Задний мост, коробка lar tana holati ekan. Xo'p, balonlar yevro diskesida o'zini to'rttala o'rta chumchuq balonlar ekan. Xo'p, тонировка lari bor. Salonlari 03 сиденья lar qo'yib qo'ygan ekan. Заводской torpedasida 03 rolida barlari, audio sistema endi Jigulida. Tom qismlari, обшивка lari. Aka, shu orqasini shuni ochiladimi yoki kalitni ochiladimi? Aka, bagaji. Kalitni ochiladimi? 80 talik temir balon ekan. 75 ta? 65 ta. Ha, kichikroq ekan aytgancha. Buniki mana texpasport. Xo'p, narxi Narxini aka 1200 gacha kelishtirib beramiz. 1200. AQSh dollar. Xo'p, 500-600 pul borga variant bormi, aka, 5-6 oyga? To'g'ri, to'g'ri. Ha, 500-600 pul borga 5-6 oyga variant bor ekan. 6 oy 7 oyga ham bo'laveradi, aka. Xo'p, telefon raqam. Telefon raqam 94 704 20 20. Xo'p, 94 704 20 20. Aha. Xo'p, aka, rahmat, ha.